mashhur kinoaktrisalardan biri yaqinda menga murojaat qildi. Otabek aka, men Amerika elchixonasiga kirdim, viza oldim, lekin AQShga borish endi niyatim yo'q. Chunki u yerdagi do'stlarim menga aytishdiki, bizni Amerikadagi vatandoshlarimiz faqatgina qora ish, juda og'ir ishlar bilan shug'ullanishadi va u yerda hayotlari davomida qul bo'lib o'tib ketishadi. Bunga men javoban murojaat qildim. Hurmatli palonchixon, sizni Amerikadagi do'stlaringizni men tanimas ekanman, chunki men tanigan bu yerdagi vatandoshlar eng bo'lmaganida Harvard, Stanford, Yale universitetlarida o'qishadi va u yerlarda dars berishadi. Wall Street joylashgan kompaniyalarda ishlashadi va Amerikaning eng nufuzli va ko'zga ko'ringan kompaniyalari hamda banklarida juda katta lavozimlarda ishlashadi. Eng bo'lmaganida Amerikaning har xil shtatlarida bizning vatandoshlarimiz o'z shaxsiy bizneslariga ega. Qanchalik bu aktrisani gapi rost yoki noto'g'ri? Ularni hammasini aynan hozirning o'zida bilib olamiz va hozirgi videoni aynan o'sha aktrisani va uni qo'llab-quvvatlaydiganlarga bag'ishlayman. Demak, biz bugun Alabama shtati Tuscaloosa shahridamiz. Bu yerda ajoyib o'zbekistonlik tadbirkorlar bilan tanishdim. Ular to'g'risidagi videoni hozir birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz. Bu yerda bizning vatandoshlarimiz nafaqatgina Nyu-York, Washington va Los-Anjeles kabi katta shaharlarda o'z bizneslariga ham ega, balkin shunaqa chet shtatlarda. Biz bugunda Alabama shtatida Tuscaloosa shahridamiz va bugungi qahramonimiz o'z vaqtida 57 yoshda bu yerga Amerikaga kelgan va hozirgi kunda o'z shaxsiy bizneslariga ega. U insonning ismi Nozima opa va mana shu inson bilan hozirda birgalikda tanishib olamiz. Ular mana shu yerda hozirda yetib keldilar va ular bilan keling, hozir yaqinroq borib tanishamiz. Assalomu alaykum, Nozima Xayrullayevna. Va alaykum assalom. Bilasizmi, men sizni rolni ko'rgan paytimda mashhur bir ingliz maqolini esladim. Unga ko'ra ayol kishi rulda o'tirgan paytda u xuddi Gollivud yulduzidek. Atrofdagilarni ko'rmaydi-yu, lekin uni hamma ko'radi. Rahmat. Tikish sirlarini, mantiquchilikni 9 yoshimda boshlaganman. Rahmatli onam tomon katta buvam dubbi tikish ustasi bo'lganlar. Muhabbatxon, kichkina buvam Muhtarama Bika, o'kishi ko'krak burma ko'ylak tikish ustasi bo'lganlar. Shanta, I like your cap. Thank you. That's our national and I could say a super traditional cap in Uzbekistan and our super traditional dress. Yes. So, do you like it? Yes, it's beautiful. It's an atlas, you know, yes. Very famous in our country. It's very beautiful. I love the colors. Thank you. So just one question. You chose this company, Probe Alterations number one. Because it's number one, or why did you choose it? It is number one, and I choose it because you have to enjoy what you do. Clothes are a way to express yourself. Well, yaqinda New Yorkning eng xavfli rayoni Garlem to'g'risida bir video tayyorladim-da, va o'sha ko'chani eng o'sha rayonning markaziy ko'chasi bu Martin Luther King nomidagi ko'cha ekan. Siz gaplaringizni eshitib, hozir o'sha Martin Luther Kingning gaplarini esladim, u shunday degan ekan. Siz qaysi bilan shug'ullanmasangiz, siz qaysi sohada bo'lmasangiz, o'sha sohani eng zo'r mutaxassisga aylanishga harakat qiling. Balkim siz ijod bilan bog'liq bo'lgan ishni ishlamayotgandirsiz, balkim siz oddiy ko'cha supuruvchisiz, lekin siz o'z ishingizni bajarayotgan paytingizda xuddi bir san'atni yaratayotgandek, xuddi bir yangi asarni yaratgandek, siz mana shu ishga shunaqa bir jiddiy qarashingiz kerak deb aytganida, o'z vaqtida Martin Luther King va siz ham shu gaplarni aytdingiz. Sizga e'tibor uchun katta rahmat. Shunaqa qiziqarli suhbat uchun katta rahmat va sizni oilaviy biznesingizda va qolaversa oilaviy hamohangligingizda muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Ushbu videoni mashhur o'zbekistonlik kinoaktrisani gaplari bilan boshlagandik, ya'ni bu yerda Amerikada ishlab yurgan vatandoshlarimiz to'g'risida. Men umid qilaman, bu aktrisa hamda unga o'xshaganlar noto'g'ri fikrda va o'z fikrlarini keyinchalik o'zgartirishadi. Ular ozgincha shoshib qo'yishgan xolos. Endi shoshilinch fikrlar bo'yicha Sheryl Combs yaxshi gap bo'lgan, dunyodagi eng xavfli fikrlar aynan shoshilinch fikrlar. Men o'ylaymanki, bu aktrisaga o'xshagan hamda shu aktrisani o'zi kerakli xulosalarni qiladi va bizdan xafa bo'lmaydi. Qolaversa, men eng yaxshi ko'rgan angliyalik yozuvchi Agatha Christie'ni zo'r gapi bo'lgan. Aqlli odamlar hech qachon xafa bo'lishmaydi. Ular faqatgina kerakli xulosalarni chiqarib olishadi, xolos. Sizcha, bugungi videodan kerakli xulosalarni qilib oldingizmi yoki yo'qmi? Sharhlarda
ushbu savolimga javobni qoldirasiz degan umiddaman. Ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda bizni kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, unda pastda qizil tugmacha bor. Podpisatsiya rus tilida, ingliz tilida subscribe, o'zbek tilida obuna bo'ling. Shunga bosib qo'ysangizlar, oldidagi joylashtirilgan agarda qo'ng'iroqni bosib qo'ysangizlar, yangi video qo'yishim bilan sizlarga xabar keladi. MrTBK TV kanalida yangi video chiqadi. Va MrTBK TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha.